Said Hashim degan bir anjonlik zot Devbandda o'qigan ekanlar. Devbandda Devband Hindistonning Azhari go'yoki. Ko'p yil o'qiydi endi o'qsa. O'qishni bitirganlardan keyin 20 yil Devbandda hadisdan dars bergan ekanlar bu kishi Said Hashim. 20 yil. 20 yildan keyin qarib qolgan ekanlar. Devbandning qoidasi qarib qolgan odamlarni javob berar ekan. Xohlagan dunyoning joyiga borib yashashiga ruxsat berilar ekan. Endi o'ylab ko'ring. 20 yil dars berib qarib qolyaptilar. Demak, necha yil o'qiganlar o'kish? 40 yil o'qiganlarmi? Agar 60 yoshda qaraydigan bo'lsa, yoki 70 da qaraydigan bo'lsa, 30 yil o'qiganlarmi? Xullas o'qiganlar. Muhaddis bo'lgan ekanlar Said Hashim Andijoniy. Bu kishi endi qarilik yoshiga yetgandan keyin Devbanddan javob tegibdi bu kishiga. Xohlagan joyingizga boravering, yashang. Bu kishi Madina-i Munavvarani ixtiyor qildilar. Madinaga keldilar, lekin uylari yo'q o'zlarini. Shunda Qori Abdulqodir degan Marg'ilonlik bir qori ustozni tahfizi bor ekan. Tahfizul Qur'on bolalarga Qur'on yotadigan maktabi. Ana shu tahfizda yotib yuribdilar. Bu amakimiz bor, Makka Mukarramada yashaydilar, Ishon Abdullohxon deydilar. Yaqinda bir ikki juma oldin bizda birga juma o'qigandik kishilar. Shu kishi hikoya qilib beryaptilar. Men ham borib turaman, yosh edim unda ziyoratlariga. Tahfizda yashayaptilar Said Hashim Andijoniy. Va har hafta huzurlariga Madina-i Munavvarani imomi borlar. Yoshlari keksayib qoldi. Ali Huzayfi, Alloh umrlarini uzun qilsin, hali hayotlar. Har hafta keladilar deydi. Said Hashim Andijoniy bilan suhbatlashgani Ali Huzayfi har hafta keladilar deydi. Bir kuni boruvdim kechqurun, "Ey Abdulloh, ertalab soat 8 da kel" dedilar. Ali Shayx Ali keladi deyishdi, Huzayfiydi. Ertalab bordim, Ali Huzayfi keldilar, gaplashib o'tirdik. Shunda Ali Huzayfi aytdilarki, "Hazrat, bu Madina universitetini yuqori kurs talablari bor, talabalari. Siz bilan bahs qilmoqchi, ruxsat berasizmi?" "Ha, kelsin" dedilar Said Hashim. Menga dedilarki, "Ey Shayx Abdulloh, sen ham kel" dedilar. Aytilgan vaqtda men ham bordim. Bir qancha talablar kelishdi. Hammalar mutolaasi chiqqan, hammasi uzun soqolli yigitlar, olim yigitlar. Kelib Said Hashim Andijoniy bilan uzoq gaplashdilar. Ko'p gapirdilar o'zlari. Bu kishi jim turdilar, ular gapirishdi toliblar. Taqlid haromligi, biron bir mazhabga ergashish mumkin emasligi haqida. Abu Hanifa mazhabi yoki Shofiy mazhabiga ergashilmaydi. Taqlid harom deyshyapti ular. Qur'on va sunnat bo'lsa kifoya deyshyapti. Go'yoki Imom Abu Hanifa yoki Imom Shofiy o'zi yo'l topganday. Bular Qur'on va sunnatni yaxshi bilib yo'l topib ko'rsatganlar. Taqlidni, mazhabga ergashishni harom deyshyapti. Said Hashim Andijoniy jim turdilar, eshitdilar. "Oxir gapirib bo'llaringmi?" dedilar. "Ha, gapirib bo'ldik." "Unda sizlarga meni qisqa gapim bor" dedilar. "Qaysi birlaring menga shu odamzod ichidan bironta g'ayri taqlid, g'ayri muqallid ko'rsatib berasizlarmi? Taqlid qilmaydigan odam ko'rsatib berasizlarmi menga?" "Har bir inson bola tug'ilganda ota-onasiga taqlid qiladi, to'g'rimi?" dedilar. Ota-onasiga taqlid qiladi. Har bir mushuk, har bir it, har bir eshak deyaptilar hazrat. Har bir to'ng'iz o'zini ota-onasiga taqlid qiladi. Taqlid qilmaydigan odam yo'q dedilar. Shunda haligi toliblar hammasi mulzam bo'ldi. Qanday kelgan bo'lsalar shunday chiqib ketdilar deyapti. Hazrat Said Hashim muhaddis bir oyat ham hadis ham aytmadilar. Oddiy gap bilan ularni mot qilib qo'ydi deyapti. Taqlid qilishlik to'g'ri ekanligi haqida, taqlid qilma deydiganlarni xato ekanligi haqida, mazhabga ergashishlik borasida. Alloh ulamolarimizni, olimlarimizni, o'tganlarni rahmat qilsin, hayotlarini, umrlarini uzun aylasin.